Hayotda shunaqa narsa borki, har bir inson ana shu narsaning 99.9%ni bir-biri bilan bo'lishadi. Qolgan 0.1% tashqi ko'rinishimizni, sog'lig'imizni va shaxsiyatimizga javobgardir. Va bitta hayron qoldiradigan narsa, agarda siz mana shu men gapirayotgan narsani tanangizda ichida joylashgan narsani 3x3 joylashtirib chiqsangiz, ya'ni ulardan zanjir qilib chiqsangiz, u yerdan oygacha bir necha marta qaytib kelgani yetadi. Gap DNK haqida ketyapti. Ma'lumotlarni saqlash va ulashish faqatgina texnika yordamida amalga oshiriladi deb o'ylagan bo'lsangiz, adashasiz. Xo'sh, DNK nima? U qanday ishlaydi? Nega mutatsiyalar ro'y beradi? Va odam bilan shimpanze orasida nega DNK o'xshash? Egizaklarni orasidachi DNK ham o'xshashmi? Bugun sizlarga mana shu savollarga javob beraman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris Boss. Hammamiz DNK haqida eshitganmiz. Masalan, kimdir sizga "Sen otangga o'xshar ekansan, bo'ying shunaqa baland, sochlaring jingalak" deb tashqi ko'rinishlaringizni yoki masalan qandaydir kasalliklaringizni aytgan bo'lishi mumkin. Yoki masalan, mana Ronaldoni o'g'li ham futbolni o'zini xuddi shunaqa ko'rsatyapti deyishi mumkin. Buni hammasiga DNK aybdormi? Aybdor emas, sababchimi? Hammasi aynan mana shu narsani atrofida aylanadimi? O'zi yer yuzidagi barcha jonzotlarda DNKsi bor. Hamma jonzotlar DNKdan iborat. Masalan, o'simliklar, hayvonlar, hattoki viruslar bilan ularda ham DNK bo'lgani uchun, bizda ham DNK bo'lgani uchun umumiy boshlang'ichimiz mavjud. Masalan, tasavvur qiling, biz insonlar oziqlanamiz yoki masalan suv ichamiz, to'g'rimi? O'simliklarda ham xuddi shunaqa. Ular ham oziqa oladi, suv ichadi va hokazo. Ya'ni bizning DNKmiz va o'simliklarning DNKsi qanchadir foizga mos kelishi mumkin. Chunki bir xil narsalarni qilamiz va bir xil narsalarga muhtojmiz. Va mana shu mos kelish odamlar va o'simliklardagi sanab o'tilgan umumiy jihatlarga javob beruvchi DNK deb bilinadi. Tushunmagan bo'lsangiz, yana bitta misol keltiraman. Bu misol hammaga ham yoqmaydi, lekin bu bor narsa aytib o'tish kerak. Shimpanze bilan odam orasida ularning DNKsi 98 yoki 99% o'xshash ekanligi haqida eshitgansiz. Bu noto'g'ri narsa deyishga shoshilmang, chunki bu bor narsa, bu isbotlangan narsa, ammo biz buni biroz noto'g'ri tushunamiz. Bu odam bilan shimpanze to'g'ridan-to'g'ri qarindosh degani emas, bu sal noto'g'ri tushuncha, noto'g'ri tushuntirish va nega unaqaligini hozir tushuntirib beraman, lekin birinchi bo'lib ana shu oramizdagi o'xshashlarni tushuntirib bersam. Bir shimpanze va odamni tasavvur qilib ko'ring birinchi bo'lib. Shimpanzening quloq tuzilishi, ko'z va burun joylashuvi, yurishlari, qo'l oyoqlari odamnikiga juda o'xshaydi, to'g'rimi? U ham xuddi sizdek harakatlana oladi. Ularning yurak urishi deymizmi, ovqat hazm qilishi deymizmi yoki boshqa xususiyatlari ham odamlarnikiga juda yaqin. Masalan, burun ko'z joylashuvi va harakatlanish bo'yicha hasharotga o'xshamaymiz, to'g'rimi? Umumiy DNKimiz bor bo'lsa ham. Ya'ni aynan DNKlar bir-biriga o'xshagani uchun bizni oramizda mana shunaqa o'xshashlar ham mavjud. Bilaman, hozir to'polon boshlanib ketadi kommentariyda. Bo'lmasa, agarda shimpanze bilan odamni DNKsi o'xshaydigan bo'lsa, bo'lmasa otalik testi nima uchun javob beradi? O'tda ham mana shunaqa 98-99% o'xshash chiqadi-ku deyishingiz mumkin. Va mana shu gap to'g'ri. Shuning uchun otalik testi bilan odamlar shimpanzani DNKsini solishtiruvi bu umuman har xil narsa. U haqida hozir sal keyinroq aytib beraman. O'shanga tinchlaninglar, videoni o'chirib qo'ymanglar birdaniga agar tegib ketgan bo'lsa va izohlarda qarindoshlarimni maymun deyishdan sal o'zingizni tortib turinglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar birinchi. Mana masalan, sizning ajdodlaringiz Shayboniyxonmi, Amir Temurmi, Alisher Navoiymi, hammasini ko'zi mana shunaqa bo'lgan, burni mashta joylashgan, suv ichgan, ovqat yegan, agar qo'podroq eshitilsa ham hojatga chiqqan hammasi. Men bularni aytib nima demoqchiman? DNK ana shu ajdodlarimizdan kelgan ma'lumotni bizigacha tashab kelaveradi.
mana odam tug'iladi, u bilan birga DNK mana shu ma'lumotlarni ota-onasidan beraveradi, ajdodlardan beraveradi. U hech qanaqa SSD emas, hech qanaqa hard disk emas, fleshka emas. U shunaqa molekula, ichimizda joylashgan molekula va ko'zimiz bilan u narsani ko'ra olmaymiz albatta. Va biz mana shu molekulasiz mavjud bo'la olmaymiz. Nega mavjud bo'la olmasligimizni hozir tushuntirib beraman. Tasavvur qiling, mana bino qurilyapti. İçide quruvchilar bor, to'g'rimi? Agarda mana shu quruvchilarga biron bir reja, arxitekturaviy qanaqadir plan bermasangiz, ular binoni qanaqa qurish kerak ekanligini bilmay qoladi, to'g'rimi? Bir balo yasab tashlashni boshlaydi, ma'naqa bo'lib ketishi mumkin yoki umuman ishlama qurilmaydi. DNK bizni tanamizda ana shu planga javob beradi. Ko'z qatta joylashish kerak, qanaqa bo'lish kerak, burun qatta joylashish kerak. Agarda bu narsa bo'lmaganda hujayralarimizda qanaqa o'sishni bilmagan bo'lardi. Ularda mana shu quruvchilarga o'xshab rejasi bo'lmagan bo'lardi. Ushbu molekula organizmni qanday yashash kerakligini, tashqi muhitga qanday javob berish kerakligini hamda qanday ko'payish kerakligini ichida kodlab qo'ygan, ma'lumotni saqlab qo'ygan bir molekula. Endi to'g'ri, akalaringiz sizga qanaqa qilib ko'payish kerak ekanligini o'zlikcha ham tushuntirib berishadi, lekin molekula DNK buni umuman boshqa darajada bajaradi. Okey, DNK qatimizda joylashgan, hamma yog'imizda bormi yoki qattadir qanaqadir aniq bir joyda joylashganmi DNK? Ma'lumotni deb so'rashingiz mumkin. Bizdagi istalgan hujayraning ichida DNK mavjud. Biz esa butunlay hujayralardan iboratmiz. Soch hujayrasini ham, ko'z hujayrasini ichida ham, umuman bizning butun tanamizdagi hujayralar ichida ham DNK bor. Mana shu o'zingizda saqlab turgan kod ichiga bizning jinsimiz, bo'yimiz, sochlarimning mana bunaqa jingalak bo'lishi, ko'z rangim, umuman hamma narsa belgilangan bo'ladi. Biz oziqqa yeganimizda u qanday modda hosil qilishni, qaysi oqsilni yaratishni aytib turadi va kerakli joyga yuboradi. DNKning asosiy vazifalaridan biri bu yuqorida aytganimizdek proteinlarni kodlashdir. Ha, proteinlar ichimizda hali ham bor. Haligi protein ichmasangiz ham kachalkaga borayotganingizda. Proteinlar hayotiy jarayonlarning ko'p qismini boshqaradi. Misol uchun, hujayra tuzilishi, metabolizm, immunitet reaksiyalari va hokazolar. Hammasi proteinlar orqali bo'ladi. Va yana bitta qiziq narsa, genlarning aktiv bo'lishi mana shu DNK orqali boshqariladi. Ya'ni nima demoqchiman? Odamlar dunyoning har xil mintaqalarida yashashadi-ku, masalan, sovuq joylarda odamlarning tuzilishi boshqaroq, issiq joylarda odamlarning tuzilishi boshqacharoq. Masalan, rassalar bor, to'g'rimi? Har xil rassalarimiz bor. Tanlarning rangi bor, to'g'rimi? Ana shu sharoitlarda DNK hal qiladi. Tak, suromi odam tuzilishi mamnaqa bo'lish kerak, genlarni manbalarni aktivlashtiramiz deydi. Tak, sovuqmi? Demak, manba genlarni aktivlashtiramiz deb mamnaqa odam o'sib chiqadi deb DNK boshqaradi hammasini. Bu haqida hozir yana batafsil aytamiz. Lekin eng kutib turgan narsalar haligi shimpanzeni mavzusi bo'lsa kerak. Xo'p, hozir bo'ladi. Xullas, bundan tashqari DNK hujayralarning bo'linishi jarayonida o'zini nusxalaydi. Shunda har bir yangi hujayra avvalgi hujayraning to'liq genetik ma'lumotlarini oladi o'ziga. Bu jarayon naslchilik va organizmning o'sishi uchun juda muhim hisoblanadi. Ushbu molekula orqali ota-onalardan farzandlarga genetik ma'lumot uzatiladi. Bu jarayon turli organizmlarning xususiyatlarini va xilma-xilligini saqlab qolishda muhim rol o'ynaydi. Ko'rganingizdek, mana shu mitti molekula biz o'ylaganimizdan yoki tasavvur qilganimizdan juda ko'proq narsalarga javob beradi va muhimdir. Seriozniy odam. Odam deyman, molekula. Ushbu molekulaning 4 ta asosi bor. Bular adenin, timin, sitozin va guanin. Ular o'ziga xos tarzda juftlashgan va o'ralgan zinapoyaga o'xshaydi. Bu spiralni barchangiz ko'rgansiz. Hamma yerda ko'rgansiz, hattoki emojis ham bor. Adenin timin bilan bog'lanadi. Sitozin esa guanin bilan. Bu bog'lanish buzilsa, mutatsiya hodisasi sodir bo'ladi va siz mutantga o'xshab qolasiz shundan keyin. Cheripashka ninja bo'lib qolasiz. Lekin ba'zi bir holatlarda mutatsiya sizga sezilmasligi ham mumkin. Ja, cheripashka ninja bo'lib ketmaysiz. Buni lekin muhimroq albatta misollari bor. Agarda hazildan chetroq o'tadigan bo'lsak, masalan, chaqaloq tug'ildi va u nasl qoldira olmaydigan bo'lib qolishi mumkin yoki u bu zaiflikka ega bo'lib qolishi mumkin yoki qandaydir kasallik paydo bo'ladi va shu deb masalan nogiron bo'lib qolishi mumkin. Mana tasavvur qiling, qog'oz. Agarda mana shu qog'ozni nusxalasak, orasida deyarli farqni ko'rmaymiz. Agarda nusxani yana bir marta nusxalasak, sal farq seziladi. Endi tasavvur qiling, agarda 1000 ta nusxani nusxasini o'g'irsangiz, nima bo'ladi o'shanda? Mutatsiyalarga sabab ham mana shunaqa narsa. Nusxalanvuradi, yana bitta nusxa va DNK ham tashqi muhitga qarab o'zgaradi, ya'ni odamni o'zgartiradi. U ham mana shu tashqi muhitda qaysi genlarni aktivlashtirsam,
bardosh bo'ladi. Endi mutatsiyalarga sabab esa tashqi muhit. Bilamiz, yer har doim bir xil bo'lmagan, muzlik davri bo'lgan, keyin isigan va DNK ham mana shu tashqi muhitga reaksiya qilgan. Ya'ni tashqi muhitni o'zgarishlariga moslashgani harakat qilgan har doim. Mana misol keltiraman, masalan, sovuq joylarda, tog'li joylarda, regionlarda chaqaloqlarning ko'zlari qisqaroq bo'ladi. Hammasida ham emas, lekin ko'pchiliklarida. Mana shu odamlar tepalikda yashaydi, ya'ni sovuq joylarda yashaydi va quyoshga yaqinroq yuradi. Bu degani, mana shu chaqaloqning otasi, bobosi ana shu yerlarda yurganda quyosh yaqin bo'lgani uchun ko'zni mundoq qisib yurishgan va mana shu narsani DNK tushunadi va chaqaloqqa darrov beradi, chaqaloq tug'ilgan paytida qisqaroq ko'z bilan tug'ilgan bo'ladi. Agarda hayvonlarga misol keltiradigan bo'lsam, masalan, ba'zi bir yalqov hayvonlarda yungi orqasidan qorin tarafga, ya'ni tepadan pastga o'smagan, qaytangi qorindan boshlab tepaga o'sgan. Bu degani u daraxtlarga teskari osilib yurgan butun umr. Endi bitta muhim narsa bor, DNK tahlili. Mana shu DNK tahlili deb biz har xil mavjudotlarning evolyutsion zanjiri, ya'ni qaysi ko'rinishdan qaysi ko'rinishgacha yetib borgan, nega evolyutsiya bo'lgan, ana shu masalan har xil mavjudotlarning turlari qanaqasiga rivojlanib kelgan va o'zi hayotning tarixiy rivojlanish haqida bizga ma'lumot bergan DNK tahlili paydo bo'lgandan keyin. Endi siz kutgan joy, hammamizni o'ylantirib qo'yadigan bitta bahsli mana shu mavzu bor, shimpanze va odam orasidagi farq, ya'ni DNK o'xshashligi. Video boshida nima dedim? Shimpanze va odam orasida 98-99% DNK o'xshashligi mavjud bor dedim va odamlar bir-biriga 99.9% DNK ni uzatadi. Qolgan 0.1% ularni farqlari uchun javob beradi deb aytdim. Mana birinchi bo'lib otalik testini tushuntirib beraman. Qarang, agarda siz istalgan odam bilan o'zingizni DNKingizni solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, 99% moslik chiqadi. Agarda siz otangiz bilan o'zingizni solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, 99% dan ko'proq moslik chiqadi va sizni va otangizni orasida DNK tekshirilayotganda barcha DNK olinmaydi. Ana shu DNKning ichida aynan otalik va bolalikka javob beradigan markerlar tekshiriladi. Ya'ni mayda-mayda markerlar tekshiriladi. Agarda otangiz ota bo'lib chiqsa, mana shu kichkina markerlar mos bo'lib chiqadi, o'xshash bo'lib chiqadi sizlarda. DNKning qolgan qismlari bo'yicha esa hamma bilan bir xilsizlar. Endi shimpanzega to'xtalamiz. Shimpanzeda ikkita qo'l, ikkita oyoq, ikkita ko'z, bitta burun borligi bu ma'lumot. Aynan bir turdagi ma'lumot. Bizda ham ikkita qo'l, ikkita oyoq, ikkita ko'z bo'lgani bu ham ma'lumot. Va odam bilan shimpanzeda mana shu ikkita ma'lumot bir xil bo'lgan. Ya'ni tasavvur qilaylik, agarda dasturchi kod yozayotgan bo'lsa, shimpanze uchun bizga o'xshash kod yozgan, bizga ham shimpanze uchun o'xshash kod yozgan. Lekin bu qanaqasiga bo'lgan desangiz, hammada, hattoki qushlarda, ilonlarda, hasharotlarda hammasida umumiy ajdod bo'lgan va ana shu umumiy ajdoddan har xil taraflarga evolyutsiya ketgan, har xil rivojlanishlar bo'lib ketgan. Lekin hozir aytadigan narsam bu faqatgina fan taraflama tushuntirish. Din taraflama qanday tushuntirilishini hammamiz bilamiz. Fan talqiniga qaytadigan bo'lsak, ya'ni agarda odamzod rivojlanishning shohini tasavvur qilsak va maymunlar rivojlanishning shohini tasavvur qiladigan bo'lsak, bu ikkita shoh bir-birini orasida hech qanday ko'priklarga ega emas. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri hech qanday qarindoshingiz yo'q maymunlarning orasida. Shunchaki ana shu umumiy ajdod paydo bo'lgan paytida maymunlar tashqi muhitga javob bergani uchun va daraxtlarga chiqib ketgani uchun ular mana shunaqa rivojlanib ketgan va mana shunaqa maymun ko'rinishiga ega bo'lgan. Odamlar esa umuman boshqa atrof muhitga ega bo'lgani uchun va masalan, talablari boshqacha bo'lgani uchun ular odam bo'lib ketgan. Ya'ni nima demoqchiman? Ular tirik qolishi uchun ular mana shunaqa evolyutsiyaga ega bo'lgan. Ya'ni ikkita oyoq ishlatgan, ikkita qo'l ishlatgan va bizga o'xshab ovqatlangan va rivojlangan, ko'paygan. Biz ham aniq bir muhitda o'zimizga kerakli yo'nalishda ikkita oyoqda yurish boshlaganmiz, ikkita qo'l ishlatganmiz va mana shunday ko'z va burunga ega bo'lganmiz. Qushlarda ham aniq bir muhit bo'lgan, ilonlarda ham aniq bir muhit bo'lgan. Tabiat shu narsani talab qilgani uchun ular tirik qolishi uchun mana shunday evolyutsiyaga duch kelgan. Yana bir marta qaytarib o'taman, bu fan tarafdan tushuntirish, din tarafdan tushuntirish boshqacha. Va siz qaysi nazariyaga yoki xulosaga ishonishingiz va sig'inishingiz o'zingizga bog'liq. Agarda kimdir boshqacha fikrlasa, ya'ni diniy taraflama yondashsa yoki fan taraflama yondashsa, uni bu uchun yomonlash yaxshi emas. Endi DNKni ishlash qanaqa? Nega shunaqa bo'ladi? Nega u ma'lumotni tashiydi?
qanaqasiga u bizani quradi? Mana shu savollarga javob bergan endi harakat qilaman. 6 ta bosqich mavjud. O'zi DNK so'zi nima degani, nimadan iborat deb so'rashingiz mumkin. Mana shu 3 ta harf DNK. Deoksiribonuklein kislotasi degani. Aytganimdek, DNKning ishlashi 6 ta bosqichga bo'linadi. 1-chi bosqich genetik ma'lumotni saqlash, 2-chi bosqich transkriptsiya DNKdan RNKga, 3-chisi tarjima RNKdan proteinlarga, 4-chisi proteinlarni o'z ishini qilishi, 5-chi bosqich esa genetik ma'lumotni avlodlarga uzatish va 6-chisi DNKning o'zini ta'mirlashi va mutatsiyalarni ro'y berishidir. Endi 1-chi bosqichni tushuntirib beraman. Genetik ma'lumotni saqlash, ya'ni qanday qilib DNKda genetik ma'lumot saqlanadi? DNK o'zi hujayra yadrosida joylashgan va genetik ma'lumotni saqlaydi. Bu ma'lumotlar bizning tashqi ko'rinishimiz, salomatligimiz va hatto ba'zi xulq-atvor xususiyatlarimizni belgilaydigan genlar to'plamidan iborat. 2-chi bosqich esa transkriptsiya, DNKdan RNKga transkriptsiya qilish. RNK nimaligidan hozir tushuntirib beraman. Genetik ma'lumot DNKdan RNKga nusxalanadi. Bu jarayon transkriptsiya deb ataladi. RNK, ya'ni ribonuklein kislotasi bu DNKga o'xshash, lekin biroz farqli tuzilish va vazifaga ega bo'lgan molekula. DNKdagi ma'lum bir gen aktivlashganda, uning ma'lumotlari RNK molekulasiga ko'chiriladi. Ya'ni bu RNK molekulasi messenger RNK deb ataladi va u DNKdagi ma'lumotni hujayra sitoplazmasidagi ribosomlarga olib boradi. Ya'ni yana bir marta DNK mana shu atrof muhitiga qarab qaysi genlarni aktivlashtirish kerak ekanligini hal qiladi, RNK esa ishni bajaradi. 3-chi bosqich esa tarjima, ya'ni RNKdan proteinlarga. Ribosomlarda mana shu messenger RNK molekulasi o'qiladi va uning asosida proteinlar ishlab chiqariladi. Bu jarayon tarjima deb ataladi. Har bir messenger RNK molekulasi ma'lum bir protein turi uchun ko'rsatmalar beradi. Proteinlar DNKdagi genetik ma'lumotni amaliy ishga aylantiradigan molekulalardir. Mavzudan tashqari tushuntirib beraman, proteinlar o'zi nimaligini tushunmayotgan bo'lsangiz, tasavvur qiling. Tanangiz bu bino. Bino g'ishtlardan quriladi. Ana shu g'ishtlar bu proteinlar. RNK esa mana shu g'ishtlarga vazifa beradi. San mamutga turasan, san mamutga turasan, sen esa mamuni ustiga turasan deb vazifa beradi. Lekin bu juda ham oddiy va qo'pol tushuntirish. Hozir 4-chi bosqichda proteinlarni murakkabroq ishini tushuntirib beraman. 4-chi bosqichda proteinlar hujayraning tuzilishi va funksiyalarini boshqaradi. Ular hujayra tuzilishini shakllantirishdan tortib, muhim biokimyoviy reaksiyalarni amalga oshirishgacha bo'lgan turli vazifalarni bajaradi. Endi 5-chi bosqichda esa aytganda genetik ma'lumot avlodlarga uzatiladi. DNK shuningdek, urug'lanish jarayonida har bir ota-onadan keladigan DNK birlashadi va yangi organizmning genetik asosini hosil qiladi. So'nggi 6-chi bosqichda esa DNKning o'zini ta'mirlashi va mutatsiyalari ro'y beradi. DNKda vaqti-vaqti bilan sodir bo'ladigan xatoliklar yoki mutatsiyalar ham mavjud aytganimdek. DNK o'zini ta'mirlash mexanizmlari orqali ko'plab xatoliklarni tuzatadi, ammo ba'zi mutatsiyalar baribir qoladi va ular yangi xususiyatlarni yoki genetik farqlarni hosil qilishi mumkin. Endi qarang, bitta qiziq savol bor. Mana egizaklar tug'iladi-ku, ularni demak DNKsi butunlay bir-biriga mosmi? Butunlay bir-biriga o'xshaydimi degan savol berishingiz mumkin. Bu yerda gap mamnaqa. Egizaklar bitta tuxumdan chiqqan bo'lishi mumkin yoki ikkita tuxumdan chiqqan bo'lishi mumkin. U siz o'ylagan tuxum emas. Kulmanglar. Mana egizaklar ikki xil bo'ladi, to'g'rimi? Ba'zi birlari bir kun tug'ilgan bo'lsa, bir-biriga juda ham o'xshaydi, ajratib bo'lmaydi. Ba'zi birlari esa birga tug'ilgan bo'lsa ham aka-ukaga o'xshaydi, ya'ni bemalol ajratib turasiz ularni. Mana bir-biriga juda ham o'xshaydigan egizaklar bu monozigotiklar deyiladi, ya'ni ular bir dona urug'langan hujayrasidan kelib chiqqan bo'ladi. Bo'lingan bo'ladi. Bitta dona urug'langan tuxum hujayrasi. Bir-biriga o'xshamaydigan egizaklar esa bu dizigotiklar va ular ikkita urug'langan tuxum hujayrasidan iborat. Ya'ni bitta tuxum hujayrasi bo'linmagan, ikkita alohida paydo bo'lgan. Lekin mana shu monozigotik egizaklar bor-ku, bir-biriga butunlay o'xshaydigan. Ular bitta urug'langan tuxum hujayrasidan chiqqan bo'lsa ham, ularning DNKlari 100% bir xil bo'lmaydi. Epigenetika degan narsa bor, u mana shu tashqi omillarning ta'sirida baribir ularning DNKsini qatlaridadir har xil qilib qo'ygan bo'ladi. Endi yana bitta savolga javob berish kerak. Mana otadan bola paydo bo'ladi va otadan bolaga DNK orqali qandaydir jismoniy o'xshash jihatlari o'tadi, to'g'rimi? Ammo bolaning masalan ko'nikmalari yoki qobiliyatlaridagi xususiyatlari, ya'ni shaxmat yaxshi o'ynashi yoki masalan basketbol yaxshi o'ynashi atrof muhitga va tarbiyaga bog'liq. Chunki juda ham ko'p misollarni bilamiz.
aqlli bo'lmagan odamdan geniy tug'ilishi mumkin yoki sportsmen bo'lmagan odamdan sportsmen tug'ilishi mumkin. Bu hammasi atrof muhitga bog'liq. Xulosa qiladigan bo'lsak, DNK siz biz umuman qandaydir arxitekturaviy qurilishga ega bo'lmagan bo'lar edik va ajdodlarimizdan bizga mana shu jismoniy ko'rinishdagi ma'lumotlar yetib kelmagan bo'lar edi. Va demak, sizda DNK bor bo'lgani uchun va boshqa jonzotlarda DNK bor bo'lgani uchun tabiat va hayot qandaydir bir aniq tuzilmaga ega. Shunday gaplar texnoshpozlar. Bilaman, ko'pchilik uchun bu juda ham bahsli mavzu, bahsli video bo'lgandir, lekin izohingizni baribir video ostida kutaman. Yana bir marta eslatib o'taman, agarda odamlarning dunyo qarashi boshqacha bo'lsa, ya'ni kimdir din taraflama yondashsa, kimdir fan taraflama yondashsa hayotga, bunga qandaydir yomon qarash kerak emas. Ayniqsa yomonlash mumkin emas. Asosiysi bir-biringizni yomonlamanglar. Kim qanaqa xohlasa shunaqa dunyo qarash bilan yuraversin. Fan taraflama yoki din taraflama. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Videoga like bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Right, 1, 2, 3. Сам. Сам в конце, че? Сейчас меня потрогай, сам срли. Сам срли, отмечься, отмечься. Я не знаю, мам на флаг. Бэкстейшн, я дам старт. Паша Рамхан. Было? В целом было, но зияда не видно. Kimdir sizga, sen otangga o'xshagan ekansan, sen ham bo'yin shunaqa baland, sochlaring jingalak. O'zi yer yuzidagi hamma jonzotlarda DNKsi bor. Hammasi DNKdan iborat. DNKdan iborat desa bo'ladimi? Bizni DNKmiz va o'simliklar. Bu odam bilan shimpanze to'g'ridan to'g'ri qarindosh degani emas, bu sal noto'g'ri tushuncha. Bu siz o'ylagan proteinlar emas faqat haligi. Biceps paydo bo'lishi uchun javob beradigan protein, to'g'ri, lekin boshqacha protein. Пришёл подкачаться, а? Бицепсы, трицератопсы. Просто я Barcha jonzotlarda umumiy ajdod mavjud va ana shu umumiy biz ham o'zimizga kerakli yo'nalishda aniq bir muhitda bu yerda gap mamnaqa. Egizaklar bitta tuxumdan chiqqan bo'lishi mumkin yoki ikkita tuxumdan chiqqan bo'lishi mumkin. U siz o'ylagan tuxum emas. Kulmanglar. Tuxum deb haligi urug'dan o'zi aytilyapti. Ya, umas